Voy, mashinani turishini qarang. W211 5 litrli motor tiqilgan, ishoning. Monster, haqqoniy monster. Mashinani yakson qilib tashladik. Mana bu yerdan qarang. Вообще egasi joyidan ana shunaqa aylantiribdi. Diskaga nechi baho? 1,5 ming dollarga shuni qo'yibdilar. Bismillah. Atmosferani qarang. Panorama, panorama. Yo Alloh. Buni qarang, состояние ni qarang. W211 olaman, bunaqa unaqa motor mana bunaqa tiqaman, yoq bu yog'ini qilaman degan narsalar уже hammasi qilingan mashinada. Hammasi qilingan. Bismillah, buni qarang. Yo Alloh. Hu. Voy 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 voy. Endi bunday qilamiz, qarang. Dega olamiz. Maksimalni bo'yoq bilan tormozni bosamiz. Законный qilib. Unisi balo. Ko'ryapsizlar? Vah! Gap yo'q. Gap yo'q, dud qarasi. Maza qilasizda, aynan o'zingizdan bu mashina olganingizdan keyin. Vah! Diskani qarang. Mashinani полностью qilib qo'yganlar. Hozirgi kunda абсолютно na motorda, korobkada, ходовойda, elektronikasida umuman ishi yo'q ekan. 2003-yilda ishlab chiqarilgan, 12 500 dollarga sotib olib, yana mayda chuyda mayda chuyda birgala xarajat qilibdilar. Buni qarang-a. Nima deyapti? Ekranga bitta like bosmaysizmi? Maksimalni уже bu mashina ancha summaga tushib ketgan egalariga. Biz esa buni yakson qildik, ishoning. Состояние ni qarang. Вообще идеальный состояние, идеальный. AMG'ga bitta laykchi. Mana akkumulyatorlarni qarang. Narxini necha pulga tushirdi deb o'ylaysiz? Egalari kelgan paytda aka bu mashina уже anchaga tushib ketdi, 18 19 20 mingga tushib ketib bo'ldi dedi. Keling aka, чётко narx qilib qo'yaylik deb bu mashinani narxini 12 950 dollarga tushirdim. 12 950 dollarga. Hozirgi kunda абсолютно ishi yo'q. Mazza qilmaysizmi? O'sha Telegramdan egalariga telefon bo'lyapti. Buni qarang. Gap yo'q, egasi ham zo'r o'zimizga o'xshagan jaydari odam ekan. Mashinalarni bu ham bunaqa qilib tashladi ekan, tutatib tashladi ekan. Давай aka deb bosing dedilar. Gap yo'q, mashina lekin javob berar ekan. Любой erkakda ichidagi energiyasini chiqarishga, zavqini maza qilaman degan odam javob berar ekan mashina bu. Bosish kerak. Ekranga laykni bosib kuzatishda davom eting. W211 narxini maksimal 12 950 dollarga tushirib qo'ydik. Ekranga layk bosib esdan chiqmasin. Sog' bo'ling.